trying to get pulling it to channel. Someone did it? Yeah. Oğlum, ana kadar. Marlon'dan salam. Kebitte iPhone'dan salam. Nerede böylesiniz? Zerk etken misiniz? Ya. Zerk Samsung değil mi? Adamda uzunu tutuşu uzgergen bu seyem karakter uş uş adamım ben. Yani uzumuzu tutuşken sal mecburumuz. Assalamu aleyküm. Ya şimdi sizler çerçeve yapsalar mı? Ya umru yüzü abu sana dua kıpırın. Salomat bo'ling farzandlaringiz baxtiga sog' bo'ling hamisha. Yaxshi kunlarda ko'rish nasib qilsin. Xudo xolasin. Rahmat. Hech kim. Sen siz yaratgan o'g'il shu rahmat. 2 marta siz bilan. Ey rahmat. Hamazam sizga qo'ng'iz rahmat. Ko'ramiz aka konsert xotirjam tugataylik bir yo'lda bemalol gaplashamiz. Assalomu alaykum hammaga. O'qiysiz menga. O'qish harakat qilyapman. Xo'p, o'zingiz o'zgarganmisiz? Odam o'zini tutishi o'zgarishi mumkin, lekin xarakter degan bu eskiylar o'zidek qoladi. Bo'lsa odamlar oldida o'zimni tutishga majburman. Oldingidaqa qilig'lar endi yarashmaydi chunki buni ko'pchilik ustozlar ham aytgan. Xarakterni o'zgartirishga majbur bo'lamiz ba'zida joyi kelib. Gap so'zni to'g'irlashga majbur bo'lamiz o'shaning uchun. Lekin o'zimizdamiz. San'at madaniyati ustasi sizni ko'rib, 3-kursman. 3-kursman.